jihatingizdan. O'zbekistonni siyosatiga aloqador, iqtisodiga aloqador, harbiy quvvatiga aloqador, e'tiqodiga aloqador, ideologiyasiga aloqador narsalarni yashirin shaklda olib, tashqi razvedka uchun, tashqi kuchlar uchun olib borib bergan odam xoin deyiladimi, yo'qmi? Tashqi kuchlar o'zi kelib olib ketyaptimi Toshkent teleminorasini olib ketishdi? Savolga boshqa tomon ketmang, sizga xoinni ta'rifini so'rab olay, qabul qilasizmi yo'qmi deb aytyapti. Yo'q, u fakt emasda, u keyin bir keladigan fakt ayting. Ishoning. Yo'q, o'sha fakt isbot bo'lsa xoin deyiladimi yo'qmi? Biz xoinni kelishib olaylik, fakt keltirmadim hali men. Isbot bo'lsa isbot bo'lsa kelinadi. Yo'q, shu xoin bo'ladimi shu? Ha. Demak, Bobomurod Abdulla o'zi e'tirof qilyapti, Usmon Haqnazar nomi bilan O'zbekistondagi ichki siyosatga aloqador, turli xil ideologik g'oyalarga aloqador mavzularni yig'ib, tashqi razvedkadagi axborot maydoniga tarqatgan. Dastlab Muhammad Solihga bergan, u orqali turli saytlar orqali chiqargan. Bitta maqolasini sizga xiyonat qilgan maqolasini ya'ni qisqa xronologiyasini aytib beraman. Xorazmda avtobus garovga olingan. 4-5 ta xorazmlik bolalar tomonidan qo'lga olingan va ularni keyinchalik Karim tomonidan otuvga e'lon qilingan. Ya'ni terroristik tashkilot sifatida va ularni bir qismi otildi, bir qismi qoldi shekilli. Xorazmda meni o'rtoqlarim bor, Urganchda 1.5-2 yil yashaganman. U bolalarni nima ish qilib yurgan, nima bilan shug'ullangan juda yaxshi bilaman. Ular qanaqangi qaroqchilik qilganini. Shular haqida Usmon Haqnazarning maqolasi bor. Usmon Haqnazar mana shu xorazmlik avtobusni o'g'irlab garovga olgan bolalarni O'zbekiston qahramonlari qilib ifodalagan. Va bu Muhammad Solih ya'ni Salay Madaminovning sayti orqali chiqarilgan, butun dunyoga tarqatilgan. O'zbekistonning ichki siyosatini yashirin shaklda Bobomurod Abdulla emas, Usmon Haqnazar nomi bilan olib chiqib Turkiya maxsus xizmatlariga, butun dunyo u orqali butun dunyoga tarqatyapti. Informatsiyani surishtirsangiz, yolg'on informatsiya. U bolalar qahramon bo'lmagan. Ular o'sha chetda ishlagani ketib, radikal odamlarni qo'liga tushib, ularni fikri bilan buzilib, o'zidan boshqa hammani kofir deydigan bolaga aylanishgan. Va kelishib Urganchda, Xorazmda bir nechta xonadonlarga kechqurunda bosqinchilik qilib kirishgan. U o'sha tirik odamlar turibdi, tirik. Yaxshi o'ldirishmagan. Ularni qo'l oyog'ini bog'lab, uydagi mol mulkini o'g'irlab olib chiqib ketishgan. Keyin bulardan nimaga bu ishni qilding desa, bular kofir degan. Bular murtad odamlar, kofir odamlar, bularni uyi, moli, joni halol bizga. O'shaning uchun degan. Va shu ishlar takrorlanib, uni orqasiga odamlar tushganda, bular o'sha postdan o'tayotganda pistoletda qo'lidagi narsasi qo'lga tushib qolib, keyin avtobusni garovga olishib, ancha to'polon bo'lgan. Bular haqiqiy ma'noda jinoyatchilar bo'lgan. Usmon Haqnazar nomi bilan ularni qahramon deb ifodalayapti. O'zbekistonning ichki siyosatini, jinoyatchilikka qarshi bo'lgan tizimni qahramonlarga qarshi diktatura qilib, tashqari xavfsizlik xizmatlariga tarqatib beryapti. Buni agar xoin emas degan odamni ham, men xoin deyman, meni shaxsiy fikrim emas. Agar shu odamni, mana shu ishni qilgan odam xoin bo'lmaydi, bu to'g'ri ish desa, unda uni to'g'riligini menga isbotlab bersin, qo'limni ko'taraman. Men mana shu ma'noda o'zini e'tiroflamay aytaman. Oxiri nima dedi Bobomurod? Salay Madaminov dedi, xoin ekan dedi. Xo'p, sen o'sha xoinga O'zbekistonning ichki informatsiyalarini buzib tarqatganingda sen xoinga informatsiya berganingni tan olyapsanmi? Ha, tan olyapti. Ha, demak sen xoinga xizmat qilgansan. Xoinga xizmat qilganingni o'zing e'tirof qilyapsan. Demak sen xoinsan. Buni e'tirofi o'zingdan chiqyapti. Yaqinda Kamol Yo'ldoshni xoin deyapti. Kamol Yo'ldoshni xoin ekanligini biz aytganmiz oldin. Xo'p, Kamol Yo'ldosh xoin ekan, sen e'tirof qilyapsan. Ha? Xo'p. Nima uchun Kamol Yo'ldoshga xizmat qilding? Shu kungacha sen o'shani gapini targ'ib qilding, o'shani O'zbekistonda
dini masalalarda asosan shundan so'rash kerak deb targ'ib qildik. Xoin ekan u. Xoinga xizmat qilgan bo'lib chiqdingmi? Senga biz uni xoin deb aytgan edik. Sen bizni gapimizni e'tiborga olmasdan unga xizmat qilib yuruvding. Shaxsiy manfaatinga ishlata olmaganing uchun uni qo'lida, uni qo'lida. Ya'ni xizmatkor bo'lib qolganing uchun endi xoin deyapsan. Xidir Nazar Alla Qulovni hammaga targ'ib qildi, shu partiyaga yig'ilinglar, shuni orqasidan yuringlar. Oxiri chiqib nima dedi? "E bu xoin ekan" dedi. Sen o'sha xoinga targ'ib qilding odamlarni. Sen buni xato deb qochib keta olmaysan, bobo Murod. Sen xoinga xizmat qilding, buni jazosini o'tashing kerak. O'zing xoin deyapsan. Va xoinga informatsiya beryapsan. O'zbekistonda jinoyat qilgan, birovni uyiga qurol bilan bostirib kirib, bosqinchilik qilib, pulini, molini o'g'irlab chiqib ketgan odamlarni qahramon deb xabar tarqatyapsan. Turibdi bu maqolalar. Ko'ring Usmon Haqnazarni Xorazm voqealaridagi maqolasini. Bolalarni qahramon qilib ko'rsatgan. Xorazmga borib surishtiring. Shu bolalarni tirik odamlardan surishtiring. Bu bolalar musulmonlarni kofir deb e'lon qilgan xavorij bolalar bo'lgan. Radikal terrorist bolalar bo'lgan. IShID bilan bir xil fikrdagi odamlar bo'lgan. IShIDni bu qahramon deb maqola yozyapti. Yetarlimi? Yo'q, yo'q, yetarli bo'lmadi. Nimaga deganda, nega degan joyi bor. Xuddi shu holatni xiyonat degan modda bilan ayblab, men endi yuridik bilimim yo'q meni. Xiyonat degan modda bilan ayblab, bizni O'zbekiston Respublikasini sudi, Oliy sudi shu to'g'rida bir jinoyat deb qaror chiqarishi kerakmi, kerak emasmi? Men yuridik tomondan aytmayapman-da. Men musulmon sifatida aytayapman. Musulmon sifatida mana shu ishni qilgan odam Usmon Usmon Haqnazarov qo'lga tushgan O'zbekistonda Usmon Haqnazarov ekanligi bo'yniga qo'yilgan. Nega u jazodan qo'rqib qoldi? Ulardan so'raysiz. U katta ehtimol bor, kelishgan bo'lishi mumkin. Tashqariga chiqib Muhammad Solihni loylab berasan degan bo'lishi mumkin. Eshiting, eshiting. Demak, ehtimol siz ehtimol qilgan narsalarni ming xil ehtimol bor boshqa tomonda. Men u ehtimollarni chekkaga surib qo'yyapman-da, men musulmonman. Men musulmonman, e'tiqodimga qarshi, dini diyonatimga qarshi xiyonat qilgan odamni xoin deyman. Bu meni sud hukmi emas. Bu mahkama emas. Bu ya'ni prokurorni gapi emas. Men prokuror ham emasman, sud ham emasman. Men bularni xoin deyman. O'zbekiston xalqini Qur'on va sunnat bilan 1300 yildan beri islomni amal qilib kelyapti, bu tashqariga chiqib e'lon qilyapti. Butun dunyoga e'lon qilyapti. Bundan nima ehtimol kelib chiqadi? Siz ehtimol deyapsiz-ku. Mana islomga ya'ni oid yangi taklif. Faqat Qur'on bilan boshqaramiz, sunnatni inkor qilamiz. Bu o'zbek millatiga, musulmon xalqiga qilingan ideologik xiyonat bu. Tashqarida islomni qurol qilib ko'rsatib, IShIDni qo'llab-quvvatlayotgan maxsus xizmatlar, instruktorlar shu IShIDni ideologiyasi bilan musulmonlarni qirdi. Ertaga Bobo Murod Abdullani atrofiga 10 mingta shunaqa odamni yig'ib berib, qo'liga qurol berib, "Davay O'zbekistonga" desa, mana shu ideologiya bilan kirib keladi. Sunnat degan odamni otishadi bular. Qamashadi, bu o'zi e'tirof qilyapti. O'sha faqat Qur'on deb konstitutsiyaga alohida doktrina e'lon qilyapti. O'shani suhbatida aytyapti. Ham sunnat, faqat sunnat, Qur'ondan tashqari sunnatni gapiradiganlarni jazolaymiz deyapti. Bu ehtimollarni siz qabul qilmasligingizni bilamiz. Ya'ni majbur emassiz. Sizda shaxsiy fikr bo'lishlikka haqingiz bor. Lekin agar insof bilan qarab, men bir odamni xoin deb, xoin deganimni orqasidan mana shuncha argumentim borligini mulohaza qilsangiz, meni gapimga raddiya bera olmaysiz. Ehtimol sud prokurorni yuraverasiz. Bu yerdagi xiyonat ideologik xiyonat. Bu joydagi xiyonat O'zbekiston millatini ichidagi jinoyatchini qahramon deb tashqariga tarqatish, yana boshqa nom bilan. Boshqa nom bilan. Siz xoin deb hukm qilasiz. Hukm emas bu. Men hukm qilganimda qatl qilish o'limda huquqi bo'lish kerak edi. Men buni xoin deb e'lon qilaman. Hukm boshqa narsa. Endi yana bitta narsa aytay sizga. Siz hozir dinni yaxshi bilmayman, siyosatdan yaxshi xabarim yo'q,
yuridik tomondan uncha bilimim yo'q, deyapsiz-ku. Bu e'tiroflaringiz uchun tashakkur. Endi sizga bitta narsani aytay. Imom Shofiyni oldilariga bir kishi kelib, siz bilan bahslashmoqchiman degan. Imom Shofiy Qur'onni bilasanmi deganda, yo'q degan. Hadisni bilasanmi, yo'q. Mantiqini bilasanmi, yo'q. Ha, unda yutqazdim degan. Ya, nimaga yutqazasiz desa, buni yengi bo'lmaydi, hech narsani bilmaydik degan. Shuning uchun o'sha Bobomurodni gruppasida hozir bolalardan so'radim. Kirib olib, meni og'zim bek, bekitib qo'yishgan meni, meni haqorat qilyapsiz. Kelib gaplashmagansiz, birinchi marta gaplashyapsiz menimcha. Mana madaniy shaklda sizga nisbatan biror dona haqorat gapir gapirganim yo'q. Siz haqorat qilyapsiz meni. Bobomurod meni haqorat qilyapti. Dalil desa, ani Sherali Komilov deyapti. Uni birorta gapi dalilga o'tadimi o'zi? Siz meni haqorat qilyapsiz. Siz oxiratga iymoningiz bormi? Dunyoda qo'lga tushmaysiz. Men qo'lga tushganingizda ham sizga bir narsa qilmayman. Lekin qiyomatda Alloh taolo tiriltiradi sizni ham, meni ham. Nimaga bu bandamni haqorat qilding desa, nima deb javob berasiz? Ko'rishmagansiz, gaplashmagansiz. Shu yerda mana shuncha odam ko'rib turibdi. Aytayotgan savolingizga keskin argument beryapman men. Xiyonat qilganligini, xoin ekanligini Bobomurodning tili bilan isbotlab beryapman. Va bunga maydonda ochiqman deyapman. Ovozini bekitib qo'ymayman. Bobomurod kelsin, qani gaplashaylikchi? O'zini gruppasiga kirib gapiryapman. Sizlab gapiryapman madaniy shaklda. O'y, sizlar jaholat komfortingizlarga bog'lanib qolgansizlar. Kitob o'qishni bilmaysizlar, ya'ni chidamaysizlar. Sizlarning orqanglar chidamaydi. Shunaqa darajadagi odamsizlar. Boshqa odamning komfort haqida gapirmaysizlar. Eng katta muammo sizlar. Yurtni sotmas ot boqar. Yurtni sotsa zerikkandan ziyoli sotar. Mana shu ziyoli qo'shtirmo ichidagi sotqin mana shular. Shular millatni tepasiga turib olib xiyonat qilib sotayotgan, yolg'on informatsiyani rost deb tashqariga tarqatayotgan odamlar. Eshit, eshit, o'sha maqolani o'qigandan keyin o'sha bolalarni qahramon qilib ko'taradi. Mana to'g'ri qilyotgan ekanmiz deydi. Tashqaridagi maxsus xizmatlarga shu informatsiyani berishadi. Mana biz deydi, to'g'ri qilyotdik, avtobusni o'g'irladik, xolos, nima bizni o'ldiradi deydi. Xiyonat bu. Gazni sotmayapman deydi. Gazni sotgan xoin bo'lmaydi. O'zining manfaatiga ko'ra sotishi mumkin. Tillamizni sotishimiz mumkin, eksport qilishimiz mumkin bizdan chiqayotgan boyliklarni. Bu xiyonat emas, xiyonat ideologiyani sotayotganlar xiyonat. Hozir tashqariga chiqib olib o'zbekcha gapirib, butun maxsus xizmatlarga o'zini taklif qilyapti. Mana mabodo O'zbekistonda to'ntarish bo'lib qolsa, mana doktrina. Mana yangi konstitutsiya. Mana yangi taklif. Meni qabul qilinglar deyapti. Bu uchun Kamol yo'ldoshni olimu oxiri zamon qilib ko'rsatyapti. Ozgina o'tgandan keyin Kamol yo'ldosh xoin. Sen xoin bilan o'rtoq eding-ku. Ha? Endi uni xoinligini sen e'lon qilding. Seni ikkalangni xoin ekanligini men e'lon qilgan edim. Endi sen o'zingni o'zing insof bilan xoinligingni aytib qo'ya qol. Xoin bilan birga eding sen. Muhammad Solihni xoin deyapti. Hop, xoinmiz. Biz uni bilmaymiz xoin xoin emasligini. U ham aytadi O'zbekiston g'ami bilan, dardi bilan deydi. Lekin sen uni xoin deyapsan, ha? Demak sen xoinning qo'lida xizmat qilgansan. Sen xoinning xizmatchisisan. Men maqolani o'qiganda jinni bo'lib qolganman. Usmon Haqnazarov o'sha maqolasini o'qiganda. U bolalarni bilaman-da kimligini men juda yaxshi taniyman. O'zi bilan ko'rishmaganman, mahallasidagi bolalarni uyiga bostirib kirilgan odamlarni bilaman men. Bog'lab, stolchi bilan oyoq-qo'lini ya'ni mahkamlab pulini olib chiqib ketishgan. Alloh asragan, o'ldirishi mumkin. Shunaqa odamlar bo'lgan, jinoyatchi, radikal, IShID dunyo qarashdagi odamlar bo'lgan. Usmon Haqnazarov maqolasini o'qigan odam O'zbekistonda Karimov diktator, tuppa-tuzuk namozxon, qo'y og'zidan ko'p olmagan musulmonlarni otuvga hukm qildi, deb xulosa qilgan maqolaning oxirida. Ya'ni umumiy xulosa shunaqa chiqqan. Ha, buni xoin demasak, unda xoin yo'q ekan yer yuzida. Xoin degan jumla noto'g'ri ekan, adabiyotdan olib tashlash kerak unda. Endi sizga savol. Nimaga men bilan gaplashmasdan turib meni haqorat qilyapsiz? Chunki hozir qilgan tuhmatingizga hozir yetarli javob bera olmadingiz. Shunda Oliy sud ichida birortasi xoin bo'ladi. Shu xoinni
Şu yağdaki hain yordam bilen çıkarı var gen var adını. Endi utamalları ihtimalda ben yine kayıt beytim. Ben sud yuridik cihattan Yo, şimdi kayıtmadım. sud faktlarga asoslangan sud şunu cinayetine asoslar bir olmadı. Koy varışken mecbur buldu. Bu siz kayırda alıyorsunuz onu kapaklarda. Hop, sizge yine kayıt beytim. Özellikle Abu Hanife'nin Yo, kovru asoslangan olduğundan narsani ayting de onu ayt eshitdim men yapmam ham da. aytganim. Ayt yapmam notur tushunyapsiz. Siz tushunish vint yo'q shekilli sizda. Men sizga aytyapman Yo, yuridik tomondan Oliy O'zbekiston suddagilar ham konstitutsiya. tushunmagan shuni. Yo, Oliy sudni konstitutsion jinoyat kodeksiga ko'ra xoin demayapman men. Men islom e'tiqodiga ko'ra xoin bu deyapman. Bu jinoyat qilmasa ham xoin bo'laveradimi? Bo'ladi-da. Bizda diniy davlat emas-ku, sekuler davlat-ku. Davlat nomidan gapirmayapman da men chunki. Men Kimi musulmonman. nomidan aytyapsiz? Musulmon nomidan gapiryapman. Bir oddiy Ben odam qatori. musulmon nomidan siz islomni bilmayman deyapsiz-u. O'sha muammo bo'lyapti-da, aytayotgan jumlamizni lug'atini tushunmayapsiz. Islomda e'tiqodda bor. Moliki dinor aytgan. Sen xoin bo'lishing uchun xiyonat qilishing shart emas. Ahmoq bo'lsang yetadi degan. Kallang ishlamasa bo'ldi, xoinga xiyonat qilib yordamchi bo'laverasan degan. Xoin, xoin kalimasini bu istilohi islomda bor. Xoin kim? Xoin kim o'zi? U yuridik tomondan isbotlanmagan qancha xoinlar bor, ularni sud isbotlamagan indamaymiz değil miydi? Xoinga qarshi ideologik kurashamiz biz. Xoinni e'lon qilamiz. Va ming afsuslar bo'lsinki, sizga o'xshagan odamlarga buni isbotlashlikni umuman iloji yo'q. Chunki nimaga? Lug'at yo'q sizda. Yo, iloji bor. İlacı Yo'q-da. var. Fakt bo'lsa ilacı var. Hozirgi aytgan faktlarim fakt emasmi? To'qib chiqardim mı? Ya ular üçün cevap bergan. Şu Usmon Haqnazarov özü qo'lga tushib o'tirib, har bir savolga cevap berib, shu yerdan qutulib chiqqan özü. Xoyinda shu. Shu xoyinda qutulib ketib qolgan. Xoyindan foydalanish uchun men qoyil qoldim, qo'yib yuborgan shuni tashkilotlarga. Xoyindan dakansa foydalanish kerak deb tashqariga chiqarib yuborishdi. Va foydalanishdi. Chiqib olib allachilar dedi. Muhammad Solihni sababidan qamalganlar o'ntaligi dedi. Anu Shunda, kim bo'lsa, muxolif bo'lsa, kim muxolif bo'lsa hammasiga loy otib chiqdi. Qayerdan bilasiz u haliyam aloqada bo'lsa? Buni bilmaysizki. U ehtimollar ular. Men uni ehtimollarni chekkaga surib qo'ydim-da sizga fakt keltirdim. Muhammad Solihni xoin dedimi yo'qmi? Faktmi yo'qmi bu? shunda siz davlat manfaatlariga ham zid ish qilyapsizmi hozir? Xoinni xoin deb e'lon qilib indamay qo'ymaysizmi? Sirligicha qolmaydimi yo'q? Davlat Davlat nomidan manfaati bor. O'zbekiston degan davlatni manfaati bor. gapirmayapmanki, siz bu davlat o'zgarib ketsa ham, avvalgi davlat bo'lsa ham, bundan keyingi yangi davlat bo'lsa ham, mening e'tiqodim o'zgarmaydi. Men e'tiqod nomidan gapiryapman. Men buni islom, musulmon shaxsiyat sifatida gapiryapman. Mening gapim rasmiy bir narsani e'lon qilish emas. Siz savolga javob bermadingiz. Sizga juda Demek ajoyib, chiroyli javob bo'ldi. Mana shuni ham kesib qo'yamiz. Bobo Murod Abdullani xoin ekanligini ilmiy fakt asosida isbotlab berganimga yordamchi bo'lganingiz uchun tashakkur. Qadimda bir odamni o'rtog'i bo'lgan ekan. O'rtog'ini yoshligida bitib qo'yishgan ekan. Bitilgan odamni ayollar to'g'risida mutlaqo tasavvur yo'q ekan. Lekin o'rtoqlari bilan yurganda ayollar to'g'risida turli gap so'zlar bo'lsa hayron bo'lib eshitib turar ekan. Keyin bir kuni o'sha o'rtog'iga qarab, do'stim, menga ham ayollar to'g'risida, ayollarni ya'ni erkak bilan ayol o'rtasidagi munosabatlarni shu zavqi, shavqi haqida yozib ber, debdi. Desa haliginga qarab seni bitilgan desam ahmoq ham ekansan-ku degan ekan. Qanaqa tushuntirib beraman senga buni? Sen bitilgansan u. Qanaqa tushuntirib beraman? Yo'q-ku sanda bu zavqni, bu shavqni tuyadigan ta'm yo'q sanda.
ko'zin ko'r, nimani ko'rsatib beraman senga degan ekan. Login sizdan fikriy ma'noda bitilgan ekansiz, borib o'sha sunnat inkorchilariga yalinib, o'shalar bilan yuravering. Menimcha oshiq gapni, ortiqcha gapni keragi yo'q. Fakt haqida, ideologiya haqida gapiryapman, sud hukmini so'rayapsiz. Ma'zur ko'rasiz. Menimcha yetarli bo'lsa kerak, do'stlar. Nima dedinglar? Ko'pchilik yozdi-da mana bitta. Jonga tegdi bu odam tushunmayapti deb. Bitilgan odam tushunmaydi, do'stlar. Endi haqorat qilyapti, mana senga javob.